Vado. Salve John. Salve John, mana shu to'ylari bilan tabriklaymiz. Avvalo bu yerga kelishimizdan sabab avvalo Yusufjon ekanmiz. Shogirdimiz. Bularni eng yaqin ulfatlari shu Otabekjon talabiga binoan biz kelganmiz shu to'ylarga. Avvalo mana shu xonadonga fayz baraka bersin. Yoshlarga baxt bersin Xudo. Vatanimiz tinch bo'lsin, urush bo'lmasin. Jajji kichkin to'ylarimiz baxtli bo'lsin.
رحمت رحمت سر